Topinglarchi, bugun men nima topdim? Men bugun yangi mashina topib oldim kaliti bilan. Bu mashinani ko'timga tiqib qo'ymasam bo'ldi. Xo'sh, yaxshi, endi bo'ldi, buni haydaymiz. Birinchi marta mashina haydashim. Давайте. Xo'sh, yaxshi, gazni bosamiz. Давай, foydalarga o'xshab. Qani, ketdik. Ага, давайте. Voy, jin ursin, mashina toyib ketdi. Jin ursin, jin ursin, hammasiga toyib ketdi. Voy, jalol. Voy, tormozni bosyapman-ku, tormoz. Ay, tormoz, jin ursin. A, boshim. Ay, boshim. Ay, kallam. Ah, endi qanday chiqib ketaman mashinadan? Ah, eshikni urib, ay. Mana, ana, eshikka jin ursin. Chiqdim, chiqdim-da. Qochishim kerak mashina. Mashina hozir portlab ketishi mumkin. Qochishim kerak. Iloji boricha uzoqroqqa. Xo'sh. Huh. Huh. Ana, mashinam yonib ketyapti. Shuncha qarab o'tiribman. Jin ursin. Shunchaki qarab turibman. Voy, jin ursin. Tez haydamaslik kerak edi. Ana endi portlaydi. Qochishim kerak. Hozir portlab hamma yoqni yo'q qilib yuborishi mumkin. Xo'sh, mana shu yerdan tomosha qilaman. Shunchaki sekin boraman va hozir, voy, jin ursin. Voy, portladi mashina, jin ursin, portlab ketyapti. Voy.